Dedi. Ayting. Xudojonlar, mehmonjonlar. Ana quloq solinglar, qizlar. Aytyaptilar, quloq solinglar. Kelin muborak bo'lsin, xudojonlar. Mehmonjonlar, xush kelibsizlar. Saodat kelin, domod muborak bo'lsin sizlar. Gulchehra kelin, Qulluq, domod muborak bo'lsin. Qulluq. Zaynab oy, domodlar muborak bo'lsin. To'ylar bo'lsin endi, hammankida to'y tomoshalar bo'lsin. Kelin ham ayting. Ko'p nima niyatginasi va o'sha niyatga chiroqlarim naqasida hammani Xudo shu to'ya shu naqalarga yetkazsin. Ayting bobo. Ayting, xohlab qolsani ayting. Aytdilarki, uchta nevara muborak bo'lsin. Bu kishi chevara muborak bo'lsin. Mana muborak bo'lsin. Kelinlari bo'yibasiga onasi o'lib ilohim. Bundan buyoqlarni ham ko'ray ilohim endi. O'lay demang. Yaltillab to'xtaganlari uraginamni boshida jag'illab to'xtab. Iloyim. Xush kelibsizlar kelinjonlar. Nevarajonlarim. Chevara. Chevara. Chevaralar qator bo'lgan. Chevara. Chevara. Nevaralar oldida. Hammalardan shu niyatga yetkazsin shu kishilar. Chevara salomlarni olinglar hammalar. Kichkina nima ashulachidagi aytaylik. To'ylar muborak bo'lsin, to'ychi salomat bo'lsin, kelinning onasiga domod muborak bo'lsin, to'ylar muborak bo'lsin, kuyov muborak bo'lsin, kuyovning onasiga kelin muborak bo'lsin, to'y bo'lsin, muborak to'ylar muborak bo'lsin, kuyov salomat bo'lsin, to'ylar muborak bo'lsin, to'ylar muborak bo'lsin, kelin salomat bo'lsin, to'ylar muborak bo'lsin, to'ylar muborak bo'lsin, kelinning ammasiga kuyov muborak bo'lsin, to'ylar muborak bo'lsin, to'ylar muborak bo'lsin, kelin bilan kuyovga to'ylar muborak bo'lsin, to'ylar muborak bo'lsin, to'ylar bilan kuyovga to'ylar muborak bo'lsin. Aytaylik, aytaylik. To'ylar bo'lsin, kelin muborak bo'lsin, domadning onasiga kelin muborak bo'lsin, to'y bo'lsin, to'ylar bo'lsin, kelin muborak bo'lsin, kelinning onasiga kuyov muborak bo'lsin, to'y bo'lsin, to'ylar bo'lsin, to'ylar muborak bo'lsin, kelin bilan kuyovga to'ylar muborak bo'lsin, to'y bo'lsin, to'ylar bo'lsin, to'ylar muborak bo'lsin, kelin bilan kuyovga muborak bo'lsin. Kelinchaklarga bitta duo. Borgan joyingda tosh bo'l kelinchak. Borgan joyingda gul bo'l kelinchak. Rayhon o'ssin bosgan izingdan, nur to'kilgan yo'l bo'l kelinchak. Borgan joyingga daraxt bo'l ko'kat. Shoxlaringda qushlar sayrasin, duo qilsin qaynonang onang, o'tgan havas bilan qarasin. Qarashlaring insho yaratmish Shirozingning satrlaridan, shabbodalar she'r olib o'tmish rumbolining atirlaridan. Ana shu borgan joyingdan tosh bo'l, gul bo'l, ko'kat, o's, o'l, bala chaqali bo'l. Ikki yuzing qip-qizil bo'lsin hamma vaqt, o'tgan qaytgan sana havas bilan qarasin. Zari yuzlarimiz qip-qizil bo'lsin. Said mahallada bitta xolasi bor ekan mana buni. Yo Bek mahallada bitta xolasi bor ekan buni deb faqat duo olaylik. Xayr jonim qizlarim. Chaqir chalar labbay, ish buyursalar xo'sh. Kelsa, kavishlarni tepmasdan ag'darib qo'yish kerak jonim. Mana shunday. Izzat hurmat ana shundan bo'ladi. Barvaqt tursa, hamma joyi bunday qilib suvlab tursa, o'tgan qaytgan havas qilsa, rahmat seni o'stirgan onangga. Agar peshinacha yotaversa, qaynona barvaqt turib chiqsa, o'g'laya seni o'stirganingga nalar. Hech qachon shunaqa gap eshitmaylar bacham. Mana ko'ryapsanki, sana 7ta 8ta sana xolalaring hamma joyga ketsa ham, ketgan joyida hammasi maqtov sazovor. Sizlar ham mana o'shandan o'rnak o'ylovchilar bachasi. Mana Yulduzi ayasini даже damkorlari kelib maqtayapti. Rahmat sizni o'stirgan qizingizga deb. Men bilasam qancha o'sib ketdim mana shu gaplarni eshitib. Albatta, Musa baba tağla olsa. O'tiradimi chaqchaqli? O'tiradi. Musa baba hamshasha yo'pasmi? Ya, bezasmi? Mehmonlar chaqirdilar, boya shukur. Ham bola Musa. Kuni baba. O'ynab zo'ram. Kuyov sari kech qoldik. Zurda endi. Rahmat. Barvaq o'tqazib qo'ying. Rahmat. Лучше поздно, чем никогда. Молай bo'lsin, молay bo'lsin. Chiqarmaydi, Ahmad buva, sizga saylab o'tiring deb. Moray bo'lsin. Moray bo'lsin. Bu tomondan yo'q ekanmi eshiklar? Hali yana kitob. Chekmaydi, nos. Yutalsam yutar. Kam qolyapti. Kalta yutar. Sigaret chek. Yo'q, kam qolyapti. Xavfli, hayotda xavfli. Boray bo'lsa boray. Ibrohim yo'qsiz? Yo'qsiz. Qaysi? Barakalloh. Xotinlar o'shdami, xotinlar yo'q boray. Siz mana shu aytgan gapingiz qo'shilib aytgan, baxtli bo'lib yashab, shu katta o'g'limni arzosini oqlab yursa. Rahmat, rahmat. Bobok narsa, bitta dastqomat bor. Yo'q, yo'q, bu yoqini qilaysiz, bizlar chida, bizlar chida. Siz chiqarib o'tadi. Bu yoqqa ketib ketishingiz kerak ekanda. Ha, bitta omin qiling. Amin. Xotirjamlik. Kim hech nima bitta yo'q, yo'q, aytdingiz. Amin. Tanasaatlik bersin, xotirjamlik bersin, ketmas davlat bersin, topganlar yaxshi. Ikkita yosh qo'sha qarasin. Berganimni Xudo rahmat qilsin. Nima niyat qilsa niyatlarga yetsin. Allohu akbar. Xush kelibsizlar. Xush kelibsizlar. Xush kelibsizlar. Rostiga kelaylik. U ham balon bo'shagan. Ha, ha. Hali 3 yil bo'ldi hali. Hali yaqinda uylangansan. Yordam. Padagini bo'lsa tutaveraman qanaqa qilib. Sal biroq soyada kelib ko'rsalar. Qo'ying bo'g'ilsin, azamat bo'lsanki. Bunga ayoldan qo'yishga bo'yinbog'lar o'qiydi. Ota, yana tasavvur qilgan ayog'i. Qaynona, gapi ustasan. Qaynona, bu sizki, bu katta ovsinki, bu onamlardan qulluq. Ana shuni qo'yavering, qo'yavering. Bu hali reklama bo'ladi bittada. Xolalar hammasi podarka olib kelgan. Ana bu Amerika xolasidan. Amerika xolalari bu? Ha. Amerikadagi xolasidan desangiz. Ha, Amerikadagi xolasidan. Yangi chiqqan xola ekan. Bu mardona choynak katta unalardan. Putlarni ayashaveraman. Tushib ketmasin. Ana, ana. Mana bu sho'karlar kiyimlarni chunki. Ketingizdan ketibdi-ki? Suyantirib qo'ying, ko'tardingiz. Mana onalaridan katta onam. Bog'ona onasidan. Bog'ir onasi. Bog'ir ona. Bog'ir ona. Bachalar qochaylik bu yoqqa. Qochaylik, qochaylik. U tarafga o'tib. Pulni olib kelib, u tarafga olib kelib, bitta ikkita shira bo'lib, jara bo'lib. Mana. Olinglar. Asta, asta. Qanaqa yerda bo'lsin, olib. Başka da oynanıyor mu? İki koç çeviriyor mu? Uydaki bakar. Turibdi. Ana hamma yaxshi ko'radi. Kulonchasi. Ana uydagi spalni garnitur, abasi, xolalardan, tog'asidan. Botir podshosidan, tog'asidan hammasidan men putlar o'zim ketdim. Hammadan. Ibi. Keyin iqmena o ketamiz. Aluka bir xotin qolib ketadi. Ana u tarafga soching. Achalar, hozir endi kattalakka bilan. Katta navar kelib. Davay, qani, kaminadan. Bu tarafa soching, bu tarafa. Yo, ben bu soching, bu tarafa soching, bachalar. Baxtli bo'linglar, bizadan ziyodroq yashab kiringlar. Nevara chevarali bo'linglar. Bachajonlari. Yo, men domodim. Sochaman, kelinimni boshidan sochaman. Ana, ana olib qoch, olib qoch. Yo'q, birontalar. Ana shura bachalar narsani sindirmanglar bu. Narsa mayli, kimini yiqilmasin. Ya. Oyog'i bilan Kelinimiz shuncha nozdikmi? Xush kelibsizlar. Sog' bo'ling. Ona, domota qara. Domotam tuzilmasdan ichida ekan. Assalomu alaykum. Rahmat, rahmat. Rahmat. Muborak bo'lsin mana farzand. Orzu havasli qaynota. Rahmat. Rahmat. Sog' bo'linglar. Rahmat, mana farzandim. Ana kelinim, qizim bu. Ana yigit. Ko'rdingizmi? Rahmat. Rahmat, muborak bo'linglar. Hamma kelinlarim sog' bo'lsin. Bu qizim u. Bu qizim u. Zapulik kelasiz. Rahmat. Asta asta bachalar. Rahmat. Xizmatlarga bag'ishlaylik. Asta. Asta qo'y. Qoch o'tir. O'sha qanaqa bo'lsa bo'lsa. Buni izla. Arzimas halqa. Men qaynan. Zarar tekkanim. Baxtiyor ko'rdilar. Bitta maktaba nafsi maktab direktori bo'ladi. Xotinidan bersin. Qanaqa eshitganmi? Mebel. Mebel.